Turfa olam sizga bir-biridan qiziqarli ma'lumotlar bilan birgalikda faktlarni taqdim qilishidan mamnunligini sizga izhor qilgan holda bugungi videoroligini davom ettiradi. Bu safargi ma'lumotlarimizni siz uchun yangilik bo'lishiga harakat qilamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari jahonda antika yozilmagan qonunlari bilan hanuzgacha dunyoni hayratlantirib keladi. Нью-Джерси штатының Крескил шахрыда, етібар берін, барча мүшіклерге уларның сахыблары үшті конғырақ іліп койш шарт екен. Нымалігіне ешсенгіз, юзіңгізге табассум югіріші анық. Самадагі үлкен күшлер уларны қайырдалігіні біліш керек екен. Бу антика канун күшлеріні қорқытшы үчін мі, яки уларге өлча қайырдалігіні білдіріш үчін мі? Бу растан хам күлгілі. Suv jonivorlari ichida eng yirigi hisoblangan kitlar ham turlarga bo'linadi. Buni bilasiz. Masalan, oq kitning yuragining kattaligi, diqqat qiling, Volkswagen kompaniyasining qo'ng'iz, ya'ni Juk rusumli avtomobili motori bilan teng ekan. Eskalatorga hamma chiqib ko'rgan, bilasizmi? Uni qo'l ushlab turadigan rezina qismi, ya'ni suyanadigan qismi pastdagidan boshqa tomonga harakatlanadi. Negaligini bilasizmi? Eskalatorga chiqqan odam uxlab qolmasligi uchun. Akula hatto tug'ilmasdan oldin ham odam uchun xavfli sanalar ekan. Akulashunos olim Stuart Springer homilador akulani o'rganayotgan paytda uning qornidagi embrion olimni qo'lini tishlab olgan ekan. Odamzod baribir o'zi yaratgan texnikadan kuchli ekanligini hozirgi faktda bilib olasiz. Yugurish musobaqalarida ishtirok etadigan sportchilar startdan chiqayotganda hatto dunyodagi eng tez yurar poyga avtomobilidan ham dastlabki 10 metrda o'tib keta olar ekan. Ya'ni ilk 10 metrda mashinadan tez harakatlanar ekan. Kaltakesaklarning eng yirigi hisoblanmış Komodo faqat kichik hasharatlar va kamdan-kam hollarda hayvonlar bilan oziqlanadi deyishgani umuman bo'lmagan gap. Biz hammasini ko'rsata olmaymiz, uzr, ammo Komodo kiyik, yovvoyi to'ng'iz va hatto odamga ham bemalol hujum qila olar ekan. Shuningdek, uni go'shtini ham iste'mol qila olar ekan. Statistika o'zi juda qiziq soha hisoblanadi. Ushbu soha ma'lumotiga ko'ra, amerikaliklarning har 4-tinchisi televizorda o'z mamlakatida ko'rsatilgan ekan. Burgut eng balandda ucha oladigan qush hisoblanadi. Yirtqich desak to'g'riroq bo'lardi bizningcha. Ushbu samo qirollari bir xil tarzda o'z muvozanatini saqlab uchishi uchun bir qanotidan bitta pat tushsa, keyingi qanotidan ham xuddi shunday vazndagi patni o'zi yulib tashlar ekan. Agar shunday qilmasa, burgut samoda muvozanatni saqlay olmas ekan. Yong'oqni ichini kuch ishlatmasdan ham ochish mumkin ekan. Buning uchun esa faqat 48 soat, ya'ni 2 kun sabr kerak bo'lar ekan. Yong'oqni sindirmay ochish uchun 2 kun davomida issiq suvga uni solib qo'yish kerak. Qarabsizki, o'zi sizga ochilib turadi. Yong'oqni aytayapmiz. Yana statistikaga qaytamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, kiyiklar yaqin yillarga borib haqiqatdan qizil kitobga kiritilar ekan. Buning uchun ovchilar emas, boshqa soha vakillari aybdordirlar. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, haydovchilar kiyiklarni ovchilardan ko'ra ko'proq o'ldirishar ekan.